Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bu mazali taomlar va pishiriqlar kanali. Bugun uy sharoitida juda ham mazali va kam xarajgina tayyorlanishi juda ham oson bo'lgan shokoladli tort tayyorlaymiz. Kattaroq idishimizga birinchi 4 dona tuxum solamiz. 150 gram shakar, yarim choy qoshiq vanilin va 1 chimdim tuz solib mikser yordamida oppoq bo'lib, qo'yiq bo'lib ko'pirib chiqqunicha 7-8 minut davomida aralashtiramiz. Agar tuxum bilan shakarni mikser yordamida qo'yiq qilib, yaxshilab ko'pirtirilsa, biskvit juda ham yumshoq va baland bo'lib yaxshi chiqadi. Mana oppoq qilib, qo'yiq qilib ko'pirtirib oldik. Endi 80 ml oddiy o'simlik yog'ini qo'yamiz. Va 50 ml oddiy iliq suv qo'yamiz va yaxshilab yana mikser yordamida aralashtiramiz. Iliq suvni o'rniga iliq sutdan foydalansanglar ham bo'ladi. Endi elagimizga 160 gram un solamiz oldindan. Unimizga 10 gram razrxlitsil solib, ozginasini elakdan o'tkizdirib, lopatichkamiz yordamida tepadan pastga qarab aralashtiramiz. Unni birdaniga hammasini elakdan o'tkizdirib yubormaymiz. Unni 4-5 ga bo'lib, elakdan o'tkizdirib, lopatichka yordamida videoda ko'rsatilgandek qilib xamirni aralashtirib tayyorlab olamiz. Xamirimiz mana tayyor bo'ldi. Juda ham suyuq yoki juda ham qo'yiq qilib yubormaymiz. Tayyor bo'lgan xamirni qolipga qo'yib olamiz. Qolipning razmeri 24 cm. Duxovkani oldindan yoqib qo'yamiz. Qizigan duxovkada 180 gradusda 25 minut davomida pishirib olamiz. Biskvit pishgunicha kremini tayyorlab olamiz. Kattaroq idishga 140 gram shakar, 1 dona tuxum solamiz, 2 osh qoshiq kukuruzli kraxmal va 2 osh qoshiq un solamiz. 700 ml sutni ozginasini quyib, birinchi venchka yordamida bir xil massa bo'lguncha yaxshilab aralashtirib olamiz. Bir xil massa qilib olgandan so'ng sutni qolganini ham qo'yib, vechkda yana aralashtiramiz. Krem tayyorlayotgan idishimizning tagi ozgina qalinroq bo'lishi kerak. Qalinroq kastrol yoki qalinroq tovadan foydalansak ham bo'ladi. Endi idishimizni juda ham past olovga qo'yib, to'xtamasdan aralashtirib turamiz. Olov juda ham past bo'lishi kerak. Agar olov baland bo'lib ketsa, tagi tezda kuyib ketib qoladi. Kremni tagi kuyib ketib qolmasligi uchun aytib o'tganimdek qalinroq kastrol yoki qalinroq tovadan foydalansak ham bo'ladi. Sekin-asta mana kremimiz quyuqlashishni boshladi. Quyuqlashib qaynashni boshlagandan so'ng 70 gram sariyog' solamiz. Sariyog' erigunicha venchik yordamida yaxshilab aralashtiramiz. Krem quyuq holatga kelib tayyor bo'lgandan so'ng olovdan olib üstiga salofan paket yopib, xona haroratida sovutib olamiz. Biskvit ham mana pishib tayyor bo'ldi. Biskvitning o'rtasini pishgan pishmaganligini esa yog'och chop yordamida tekshirib olamiz. Sovgan biskvitni ehtiyotkorlik bilan chetlarini birinchi pichoq yordamida ko'chirib olamiz va qolipdan ehtiyotkorlik bilan ajratib olamiz. Qog'ozini ham ehtiyotkorlik bilan ajratib olamiz. Chetini birinchi kichkina pichoqcha yordamida videoda ko'rsatilgandek qilib kesib olamiz. Biskvitni ip yordamida ikkiga bo'lib oldim. Oddiy ipni ikki qavat qilib tayyorlab olamiz va videoda ko'rsatilgandek qilib biskvitni ikkiga bo'lib olamiz. Yoki oddiy pichoqdan foydalansak ham bo'ladi. Krem ham sovib tayyor bo'ldi. Sovigandan so'ng yana ham quyuqlashadi. Endi tortni yig'ishni boshlasak ham bo'ladi. Birinchi biskvitni oddiy shirin suv yordamida salgina namlab olamiz. Biskvit ustiga kremni solib, tekis qilib, tekizlaymiz.
İkinci biskvitni ham shirin suv yordamida salgina namlab olamiz. Va tort ustiga qo'yib, tekis qilib tekizlab olamiz. Tort usti va chetlariga ham ozgina krem solib, tekis qilib tekizlab olamiz. Tortni esa kremlari yaxshilab singib qotgunicha xolodilnikka 4-5 soat davomida sop qo'yamiz. Tort ustini xohishga ko'ra bezaymiz. Men esa oddiy shokoladdan foydalandim. 150 gram shokoladga 20% lik 80 ml sливки qo'yib, suv hammomida, ya'ni vodonoy banyada eritib oldim yoki mikrovolnovkada eritsak ham bo'ladi. Shokoladni yaxshilab eritib olamiz. Tortni bezash uchun maydalangan pechenye yoki maydalangan yong'oqdan foydalansanglar ham bo'ladi. Tort ham 4-5 soat davomida xolodilnikda kremlari singidi. Tortni xolodilnikdan olib, eritilgan shokoladni qo'yib, tekizlab olamiz. Chetlariga ham shokoladimizdan qo'yib, tekizlab olamiz. Aytib o'tganimdek, tort ustini boshqacha usullarda bezasanglar ham bo'ladi. Tort ustini bezab olgandan so'ng, yana shokoladlari qotgunicha xolodilnikka 30 minut davomida sop qo'yamiz. Tortimiz tayyor bo'ldi. Endi uni kesib dasturxonga tortsak ham bo'ladi. Juda ham yumshoq va mazali tort bo'ldi. Barchangizga ushbu tortni tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Va video tagida o'z fikr mulohazalaringizni yozib qoldirishni unutmang. Videoga like bosib, kanalimizga albatta obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarimda ko'rishguncha.